Texnomart do'koniga Sweety magazinimga dazmol qarashga kelganimda 3,5 million so'mdan xaridinglarni oshirsanglar, 100 ming so'mlik kuponga ega bo'lsanglar bo'lar ekan. 3,5 million so'mni hozir qayerdan olaman desangiz, bo'lib-bo'lib to'lash, aniqrog'i рассрочка ga ham olganingizda kupon bu sizniki bo'ladi. Texnomartning barcha filiallarida amal qiladi. Masalan, hozir aynan konditsioner sezoni va to'y sezoni ham boshlanib ketdi. Texnomartga kelib, sarpezi ham qilib ketishingiz mumkin yokida hozirgi jazirama suvda konditsionerlarga ham assortiment katta. Mazza qilib 3,5 million so'mdan xaridinglarni oshirib, 100 ming so'mlik kuponga ega bo'lasizlar. 100 ming so'mlik kuponni olib, Safiyaning barcha filiallariga kirib, 100 ming so'mlik kuponingizdan mazza qilib foydalansangiz bo'ladi. Oila a'zolaringizga shirinliklar-yu ichimliklarni olib, uyga borib, oila davrasida mazza qilib vaqt o'tkazasiz. Bu aksiya 9 maydan 11 maygacha davom etadi. Hammanglarni Texnomart do'konlarida kutib qolamiz.